Alo. Alo. Kattasız. Çumadan. Haligi. Oldingizda qizlarning ovozi kelyapti mı? Hey, qana qizlar. Nima u baqiradi? Befarosat. Hey, xotin. Sen eting sekinroq, men unaqa gaplashmasdim. Qiz bola ham shunaqa gaplashadimi? Hey, xotin, sekinroq gapirgin. Nima haqida gapiryapsan? Gapirmayman sekin. Hey, xotin, u kim yoningizdagi qiz? Hey, xotin. Yoningda o'tiribman-ku. Karantinda qayerga borishim mumkin? O'rganib qolmanda xotir.